demak darsimizda demak alkenlar mavzusida izomeriya mavzusini davom ettiramiz sizlar bilan demak e, biza de ikkita de, e, ikkita izomeriya turini o'rgandik zanjir va holat izomeriyasini endi hozir sizlar bilan geometrik izomeriyani ko'rib chiqamiz demak uchinchi turi ham uchraydi agar buten ikkini oladigan bo'lsak bu buten ikkini ham siz ham trans holati mavjud bu nima degani demak e, vodorodlar agar bir tomonda demak o'sha bir tomonda joylashgan bo'lsa vodorodlar bu bo, sis holatda bo'ladi radikallar bir tomonda vodorodlar bir tomonda bo'lsa sis holatda bo'ladi agar vodorodlar tomonlarning ikki tomonida joylashib radikal ham ikki tomonda joylashgan bo'lsa bu bo, trans holati bo'ladi demak to'yinmagan uglevodorodlarni demak qo'shi bog'i joy qo'shi bog'i trans uglevodorodlarda uchraydi и bu holat bu o'sha izomeriyaning uchinchi turi geometrik izomeriya hisoblanadi endi yana bir narsani aytmoqchi edim uglerod uglerod bog'ni orasida bitta bog' bo'lsa uni orasidagi masofa nol butun bir yuz ellik to'rt kiometr bo'ladi bu bog'ni ozsh uchun sakson bir kilojl issiqlik ketadi demak ikkinchisi qoqo'sh bog'larda qo'sh bog'larning uzunligi orasidagi masofa nol butun bir yuz o'ttiz to'rt uch bog'lilarni kelsa nol butun bir yuz yigirma to'rt naometr bo'ladi qo'sh bog'larda sigma bog'ining uh, ketadigan energiyasi sakson bir kilojol ketsa pi bog'iga esa oltmish besh kilojl isimlik sarf bo'lar ekan bundan shunaqa xulosa kelib chiqadiki qo'sh bog'lardagi pi bog'ining uzilishi osonroq bo'ladi sigma bog'iga nisbatan